Alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi sotib chiqqan ko'chmas mulkimiz shu 9 этажli domning ikkinchi etajida 97 kvadrat 3 xonali kvartira. Shu do'konning usti, ikkinchi etajida sotuvda. Narxlari tuman narxda, video davomida aytib o'taman, uyni ko'rsatib. Adresini aytadigan bo'lsak, lokatsiyamiz ya institutni to'g'risi, Urduni. Urduga bir 200 metr. Shuning girasida aynan shu yerda joylashgan do'konni usti, ikkinchi etaj, 97 kvadrat. Yana городской больница ga keltiradi, bundan 17 etajda. Bu svetoforimiz kirgizyapmi bo'yi. Ikkinchi etajda. Asa ketdik, birgalikda ko'rib tanishib chiqamiz. Yana domimizni ichon tarafdan ko'rinishi, shu podyezdda, ikkinchi etajda 97 kvadrat 3 xonali kvartiramiz. Asa ketdik. Yana ikkinchi etajga kvartiramizdan chiqib keldik. Ikkinchi etajdagi 3 xonali 97 kvadrat metr kvartiramiz. Bismillah deb xonadonimizga kiramiz yana. Uy коробка holatida. Pastda стяжка etilgan, katta kuzatib qolmayapti. Kiraverish прихожка miz yana katta. Yanda кухня si. Кухня ni razmerini e'tibor etasizlar. Большой razmerda olingan yerine. Bu yerda вытяжка lari havo tozalab turadi. Yana котёл uchun trubalar ham tashlab ketilgan bu yerda registr uchun. Bu yer bilan баня larni yana тёплый пол etilgan. Тёплый пол ham trubalar tashalgan. Gaz учётчик lari tayyor. 9 etajli domni ikkinchi etajida yana hovlisi kvartiramizni. Uy 97 kvadrat, ikkinchi etajda, золотой etajda joylashgan. Bu yeri прихожка bo'ladi. Shu yerlarga bir mebellarni qo'yib qo'ysangizlar, ajoyib bir прихожка si bo'ladi. Koridorlarni kengligini e'tibor etasizlar. 3,5-4 metrda ajoyib etib olingan. Kvadrati katta bo'lgandan keyin xonasi 3 xona, lekin koridorlar keng. Bu yerda yana bir спальня si. 5 metre 3 metrlik спальня tushgan. Ben aynamiz Qirg'iz bo'yina qarab turibdi yana. Lokatsiyamiz institutni to'g'risida, 9 etajli liftli domni ikkinchi etajida. Bu endi ikkinchi etajga lift ham kerakmidi kudan? Yana girgan yerlar keng, ajoyib. Tualet, баня si. Bu yoqda katta zali. Zalimiz yana 6 metre 3,5 metrlik katta zal tushgan shunday. Bu zaldan ochiq balkon chiqiladi, yana ikkinchi etaj. Men ham ko'rsatib o'tadi, shunday bir kirsaradon toza havo olib turadi yana. Yana etajli 9 etajli domimiz. Bu yerdan chiqqanda yana institutni to'g'risi, ulug' yo'lni usti bu. Yo'lga qarab turgan dom. Tualeti. Suvlar, kanalizatsiya, hamma narsa o'tgan. Pastda тёплый пол, yana suv учётчик lar ham tayyor turibdi. Bu yerda баня si отдельный. 2,20ga 1,80 razmerda. Trubalar hammasi tashlab kesilgan, toklari montaj bo'lgan. Bu yerda yana bir спальня si yana. Registr uchun trubalar qo'yilgan. Yana bahosi shu durishida sotiladi, bahosi 550 million, 97 kvadrat. Bu спальня miz razmeri 5 metre 3 metr. Kvartira narxi dum ajoyib, etaji zo'r. Dokumentlari tayyor 100%. Ko'chmas mulkimizni kadastr, ko'chirma hamma narsasi chiqib turibdi. Uyimiz naqd pulga sotiladi. Variantlar bo'lsa yana yozib qo'yaman, hozir egasi bilan gaplashib. Ish holatda sotiladi yana. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar.